Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 18-aprel 2023-yil. Begonmiz biznesini yangi boshlovchilarga ko'p savol bo'ladi. Bu savollardan biri. Chuanchalarga oziqqa qolmaganini qaydan bilamiz? Yangi oziqqa tashlashni qaydan bilamiz degan savol haqida gaplashib o'tamiz. Ko'rinayotgan bo'lsa bir elektrimiz mana mayin holatga kelgan tepasi begomizga aylangan. Mana. Bu 100% begomizga aylangan holati. Chuanchalar hozir och holatda, chuanchalarga yangi oziq tashlash kerak. Tepasi shunaqangi mayin holatda granula holatga kelgandan keyin yangi oziq tashlash mumkin. Ko'rinayotganimiz hammasi yeb top-toza begomizga aylangan. O'zi chuanchalar sizga ogohlantiradi. Shunaqangi tepasini tekis holatga keltirib, bunaqangi xashaklarni qattiq yemaydigan narsa tepasiga chiqarib qo'yadi. Shundan siz yangi oziqqa berishni bilib olishingiz mumkin. Hammasi shunaqangi granula holatida. Ko'rinayotgan bo'lsa hammasi yeyilgan, ichida go'ngi qolmagan. Yangi oziqqa berishdan oldin bir qator chopib keyin oziqqa bersangiz yaxshi bo'ladi. Ham biyotiningiz tepaga ko'tariladi, ham chuanchaylar joy almashib yangi oziqqa o'rganishi va harakatlanishi oson bo'ladi. Men ko'rinayotganimiz top-toza begomiz bugun. Ichida mayda xashaklari bor. Buni zarari yo'q, o'zi yo'q bo'lib ketadi chirib. Begomizni ilab chuanchani ajratib qo'yganimizcha bu xashaklar begomizga o'xshab mayin bo'lib chirib ketadi. Hammani ishiga omad. Chiqayotgan videolarimiz, berayotgan ma'lumotlarimiz, maslahatlarimiz yoqayotgan bo'lsa bizni qo'llab-quvvatlang. Like bosing ve kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'lishni unutmang. Tajribamizdan o'tkazgan har tomonlama foydali videolar chiqarishda davom etamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.